Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ramzan Qodirovning 22 yoshli qizi Checheniston madaniyat vaziri lavozimini egalladi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirovning to'ng'ich qizi 22 yoshli Ayshat Qodirova respublika madaniyat vaziri lavozimiga tayinlandi. Bu haqida respublika parlament spikeri Magomed Davudov Instagram sahifasida ma'lum qildi. Aziz jiyanim Ayshat Ramzanovna Qodirovani Checheniston Respublikasi madaniyat vaziri lavozimiga tayinlangani bilan tabriklayman deb yozdi u. Davudning so'zlariga ko'ra, madaniyat vaziri o'rinbosari sifatida Ayshat Qodirova Checheniston madaniy hayotini rivojlantirishga katta hissa qo'shgan. Ayshat respublikadagi kutubxonalar, madaniyat uylari va teatrlar rivojlanishiga ulkan hissa qo'shishga, shuningdek, Checheniston Respublikasi Madaniyat vazirligi faoliyatini barcha yo'nalishlarda yuqori ko'rsatkichlarga erishishga muvaffaq bo'lgan, deya aniqlik kiritdi u. Ta'kidlash joiz, Ayshat Qodirova 2017 yildayoq o'zining birinchi modalar namoyishini o'tkazgan va shu yil modalar dunyosi nufuzli mukofotiga qo'lga kiritgan. 2020 yil boshida esa u kutubxona binosida restoran ochib, grozniyliklar g'azabiga uchragan. Ramzan Qodirovning yana bir qizi Hadiyat Qodirova 2020 yilda 20 yoshida Grozniyda maktabgacha ta'lim boshqarmasi boshlig'i bo'lgan edi.